Hammaga salom. Xo'p, bugun qayerdamiz? Qashqadaryo viloyati Shahrisabz shahrining Qoq markazida mana bu yerda mana shu o'zi ko'rsataman. 2 etajli zdaniya. Xo'p, mana 2 etajli zdaniya. Bu yer shahar markazi, nimaning ichida? Uyni ichida svyaz chiqmaydi 4G umuman. Lekin ana tashqarida signal juda ko'p. Mana bu baza stansiya mana. Uzmobile'niki. Atrofda xullas qalon juda ko'p baza stansiya bor mana. Mana Uztelekom tepasida turibdi yana. Juda ko'p. Tomda signal juda kuchli. 50 megabitga uryapti. Ana shu. Ana shu yerga ustamovka qilamiz. Mana shu yer qayergadir qo'yamiz. Nimani? Turba bu hamsoyaniki ekan. Chop qo'yamiz. O'zlari keyin temir turba qo'yib almashtiradilar. Ana shu yerga qayergadir qo'yamiz. Ana shu baza stansiyaga yo'naltiraman. Ana shu tepada signal juda kuchli. Pushka qo'ymayman, panelni qo'yaman, shart emas pushka. Chunki mana shu yerni o'zida telefon dahshat ishlayapti, lekin uyning ichida yo'q signal. Provodnoy internet bo'lsa, bu yerga Uztelekom hali bir o'tkazmas ekan. Shuning uchun internet kerak. SIM kartalik 4G internet qo'yib beramiz. Ana shu. Antennalar yiqilib yotibdi. Bizda Samarqandda shunaqa antenna yo'q, negadir bilmadim. Bizga nimaga svyaz kuchli? Uylarning ichidan nima chiqadi? Televizorni antennasini uyning ichiga qo'ysangiz bemalol ishlayveradi. Shuning uchun menimcha bunaqa antennalarga hojat yo'q. Juda kuchli antenna bu, Efrazium. Bu televizorniki bu. Hamsoyalarniki yiqilib yotibdi. Ana shu. Lekin uyning joylashgan joyi juda zo'r, markaz, Shahrisabzning markazi, bog' juda zo'r. Xo'p, ana shu bug'da yangi uje ispozit qildim, 80 metrni ispozit qildim, lekin og'i juda og'ir. Ana shunga bitta qo'l bilan ana shuni ushlab olib chiqishim kerak hozir. Keyin u tomonga olib boraman, antenna ustanovka qilgan joyga. Antenna ustanovka qilib bo'ldim, hozir ko'rsataman. Ha, bir amalla olib chiqdim. Ha, shu yerdan olib chiqdim mana. Ana antennacha. Kabelni olib keldim. Ana antenna. Xo'p, mashinani qarang. Qanday mustahkamini qarang. Qimirlamaydi umuman. Umuman qimirlamaydi. Mashinani ustanovka qilish shunaqa bo'ladi. Bu cho'pni almashtiradilar keyin o'zlari. Hozir cho'p topolmadik. Ana shu. Taglari mana shunaqa mustahkamda, короче. Hey, ana Amir Temur haykali. Oq saroy. Qarang, Uzmobile antennasi yaqin mana. 500 metr bo'lsa kerakda, ko'p bo'lsa. Tomda, pastda svyaz juda kuchli. Pastda 50 megabit berib yotibdi telefonning o'zida. Endi sizlarga savol, hurmatli obunachilarimiz. Nega baza stansiya yaqin bo'la turib, uyning ichkarisiga svyaz yo'q? Kim biladi? Ana shu yerda maxsus javobini aytaman. Videoni pauzaga qo'yib, kommentariyaga yozing. Qani kim biladi shu narsani? Endi javobi. Javobi hozir mana qarang. Endi bu yerdan ko'rinmayapti mana. 3 ta sektor bor. Tepasida 1 ta, 2 ta, 3 ta, bittasi u tomonga qarayapti. Hozir mana 3 ta menimcha sektor bor. Bittasi u tomonga qarayapti, o'ng tomonga. Bittasi bu tomonga qarayapti. Bizga qarayotgani yo'q. Agar birinchi sektor bu tomonga qaragan bo'lganida uyning ichida bemalol kirgan bo'lardi. Ana shu, shuning uchun uyning ichkariga kirmaydi signal.
ochiq joyga kuchli turadi. Ana shu. Ko'p ko'p keyin bitta kabelimni maqtab qo'yay. U Человек-паук. Kabel o'ta tom uchun moslashgan, ichi yog'li mana. Qo'lim yartilab yotibdi mana. Yog'li kabel bu. Qurib qolmaydi-da. Quyoshga bemalol turaveradi, hech balo bo'lmaydi. Ana shunaqa o'ta sifatli kabel bu. Yozib bu chiq-chiq-chiq konnektorlarni o'tkazib asta ustanovka qilamanda. Ana shu manzara. Bu yerda ishlash juda ham yoqyapti. Tom silliq. Mashinani ham 1 sekunda ustanovka qildim. Juda oson. Hammasi juda chiroyli kelyapti, ketyapti-da, xullas qalon. Mana shunaqa sharoitda odam ishlasa agar har kuni. Afsuski hamma tomlar ham juda shunaqa emas. Zo'rg'a turadi odam. Hozir bemalol mana sizlar bilan suhbatlashib, bahazur ishimni qilyapman-da. Ana shu o'z bularni. Joy-joyiga qo'yay, yana bitta video qilamiz keyin. Radionlar ikki qavat izolenta qilindi. Bemalol suv kirmaydi. Xo'p. Ana shu hozir bitta signalni ko'rsatay sizlarga. Bunaqa signal har yerda ham chiqmaydi. Xo'p, mana hozir sizlarga ishlashini ko'rsataman. Bitta sektori u tomonga qaraganligi sababli antennani qancha u tomonga qo'ysangiz, shuncha signal kuchayadi. Unchaqa kuchli signal ham kerak emas. Mana shu yer juda zo'r joy, juda mustahkam. Hozir signalni ko'rsataman. Keyin speed test qilib ko'ramiz. Xo'p, sim karta Uzmobile 150 000 so'm oyiga 100 GB trafik. Signal ana shu 57 dBm, sinir 21-22. Juda kuchli signal, keragidan ortiq. Xo'sh, bunga unaqa sinirda 70 megabit ham beradi-ku. Prosta Wi-Fi 2.4 GHz-ku, 2400 MHz ishlaydi Wi-Fi, shuning uchun 2.4 da 50 megabitdan ziyod bermaydi. Hozir nimani speed test qilib ko'ramiz. Shu 2.4 GHz 50 megabitdan ziyod o'tkazmaydi. Uni ishlash prinsipi shu, undan ortig'i yo'q. Endi asta kuchaysa agar 5 GHzlik modem bilan ishlaymiz-da. Endi noutbukka qo'yib nima qilsa bo'ladi-yu. Noutbukda o'zi ko'rsatadi nechchiligini. Ana shu ishlashi. Bitta YouTube chikni ko'rsataman endi. Ana shunaqa YouTube-chik umuman qotmaydi. Matiz Yaponiyada $60 ekan. Qanday zo'r. Biz ham kutamiz shunaqa narxlarni. Bo'ldi ana shu. Mana antenna ustanovka bo'ldi. Hammasi mustahkam. Chotki tushib ketmaydi. Salafanni ochdim. Salafanni mana bu yerga chiroyli qilib tiqib qo'yamiz. Cherdaki suv kirmaydi ana. Endi zo'r bo'ldi. Bo'ldi shu, u yo'q pastdan do'stlar. Nima olish kerak edi? May Uztelekom. May? Meye. Birinchisi ana shu. Ana shuni skachat qiling.
Yani koygan antena. Ha şöyle koydum. Ha şu paska. Kama zorga çıkıyor yaptı. Bir tane de. Toğdan manzara ve toğunun havası cüda cüda zor. Cüda zor. Bugünkü videomuz şundan ibaret. Video yokken bize like basıp kanalga abone buluşunu unutmayınız. Kengi videolarda uçuraşınca hayır.